Bo'lajak saylovlarni ochiq, shaffof, shuning barobarida hozirgi epidemiologik vaziyatdan kelib chiqqan holda sanitariya gigiyena talablari asosida tashkil etish, nogironligi bo'lgan shaxslarni maxsus byulleten, zarur jihozlarga ega ovoz berish kabinalari bilan ta'minlash masalalari ham ustuvor. Ayni yo'nalishdagi tayyorgarlik hamda xalqaro kuzatuvchilar va ommaviy axborot vositalarini akkreditatsiyadan o'tkazish tartib-taomillari Markaziy saylov komissiyasining navbatdagi yig'ilishida ko'rib chiqildi. Komissiya a'zolari dastlab nogironlik bo'lgan shaxslarning saylov huquqlarini ta'minlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi masalani ko'rib chiqisharkan, saylovga tayyorgarlik jarayonida nogironlik bo'lgan fuqarolarning alohida ehtiyojlariga hamisha jiddiy e'tibor qaratib kelinishini ta'kidlab o'tdilar. O'zbekiston prezidenti saylovini tashkil qilish va o'tkazishda nogironligi bo'lgan fuqarolarning o'z saylov huquqlaridan teng va to'sqinliklarsiz foydalanishini ta'minlash maqsadida saylov uchastkalari binosini va ovoz berish xonalarini tanlash va jihozlashda O'zbekiston Respublikasi saylov qonunchiligida belgilangan barcha shart-sharoitlar, xususan uchastka saylov komissiyalarining joylashgan yeri, nogironligi bo'lgan saylovchilarning ovoz berish joyiga kelib ketishi, binoga kirib chiqishi, bino ichida erkin va to'siqlarsiz harakatlanishi va ovoz berishi uchun har tomonlama qulay bo'lishi, saylov uchastkalariga olib boruvchi ko'rsatkichlar ko'rinarli joylarga ilinishi, uchastka saylov komissiyalarining binolariga kirishda panduslar o'rnatilishi, saylov kuni binoda malakali tibbiy xodimlarning navbatchiligi tashkil etilishiga alohida e'tibor qaratildi. Shuningdek, saylovoldi tashviqotiga oid ko'rsatuvlar imo ishora tili va subtitr yozuvida berib borilmoqda. Bosma nashrlar Braille alifbosida ham tayyorlanib yetkazilmoqda. Saylov byulletenini to'ldirish uchun Braille alifbosi asosida tayyorlanadigan trafaret namunasi va tavsifini tasdiqlash hamda ko'zi ojiz saylovchilarning saylov byulletenini to'ldirishda foydalanishlari uchun har bir saylov uchastkasini 2 donadan trafaretlar bilan ta'minlash taklif etilmoqda. Bilamizki, COVID-19 pandemiyasi sharoitida O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini o'tkazishda mamlakat aholisining sanitariya epidemiologik osoyishtaligi va sog'liqni muhofaza qilishni samarali ta'minlash bo'yicha eng muhim kechiktirib bo'lmas choralar ko'riladi. Shundan kelib chiqib, majlisda saylovni o'tkazishda koronavirus infeksiyasi tarqalishini oldini olish bo'yicha yo'riqnoma talablarining ijrosi bo'yicha sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati mas'ulining axboroti tinglandi. Koronavirus infeksiyasini oldini olishga qaratilgan tadbirlar qisqa qilib aytadigan bo'lsa, birinchi navbatda ijtimoiy masofani saqlash, ya'ni kamida 2 metr bo'lgan masofada binolarga kirish qismida vizual o'sha ketma-ketlikda kir borishini ta'minlash, ushbu ta'minlash bo'yicha chiziqlarni belgilash, saylov jarayonini barcha ishtirokchilarini shaxsiy himoya va dezinfeksiya vositalari ta'minlangan bo'lishlari shart deb ko'rsatilgan. O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylov o'tkazadigan saylov uchastkalarida karantin tadbirlariga rioya etilishi bo'yicha bugungi kungacha jami 21 mingdan ortiq tibbiyot xodimi biriktirildi. 10761 ta saylov uchastkalari o'rganilib, ushbu saylov uchastkalarining 9417 tasi bugungi kunda saylovga o'tkazishga tayyor. Bugungi kunda jami saylov uchastkalarining 9925 tasida tibbiy punktlari tayyor holatga keltirildi va dori vositalari bilan ta'minlandi. Komissiya a'zolari tomonidan O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovida xorijiy davlatlar va xalqaro tashkilotlardan qatnashadigan kuzatuvchilarni hamda ommaviy axborot vositalari vakillarini akkreditatsiya qilish to'g'risidagi masalalar ham ko'rib chiqildi. Majlis davomida Samarqand, Farg'ona va Xorazm saylov okruglari raislarining saylovga tayyorgarlik ko'rish bo'yicha hisobotlari ham eshitildi. Bizning saylov okrugimizda 21 kishi agar bo'ladigan bo'lsa, har bittasini tumanlarga, shaharlarga bo'lganmiz uchastkalarga, ular o'zini uchastkasi har bittasi 1111 ta uchastka bo'ladigan bo'lsa, har bittasi bilan o'zining Telegram kanali orqali bevosita bog'lana oladi va men ham bog'lana olaman bevosita o'zi istagan uchastkam bilan-da shunday kanal yaratganmiz. Bu ham birinchidan axborot almashinuvida, ikkinchidan joylardagi uchastkalarimizni ahvolidan, bugungi faoliyatdan xabardor bo'lishda bizga katta yordam beryapti va kamchiliklarni tuzatishda ham bu katta yordam beryapti. Endi ikkinchisi shundan iborat bo'lyaptiki, mana xorijlik bizni
kuzatuvchilar kelganda o'sha texnologiyamizni, axborot texnologiyamizni qo'llanishi, saylovchilarning elektron aytaylik ro'yxatdan tuzilishi bular O'zbekistonda demak umuman saylov jarayonini bir qadar o'sganligini, zamonaviy bosqichga kirganligini aytayapti. Bu ham biz uchun faxr deb o'ylayman. Markaziy saylov komissiyasining navbatdagi majlisidan so'ng ko'rib chiqilgan masalalar yuzasidan brifing ham tashkil qilindi.